Davlatimiz rahbari ta'kidlaganlaridek, kitobxonlik madaniyatini rivojlantirishda eng avvalo badiiy va milliy adabiyotlarimiz va jahon adabiyotlarining eng sara namunalarini chop etish va ularni ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirib, targ'ibot ishlarini jadallik bilan olib borish lozim. Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan tafakkur yo'lida yana birgamiz. Bugungi hamrohimiz iqtidorli yoshlarimizdan biri Azamat Jaloliq bo'ladilar. Assalomu alaykum. Vaqtingizni ajratganingiz uchun rahmat, Azamat. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbari tomonidan, hattoki o'sha ta'lim tizimidagilar, vazirliklar tomonidan, vazirlar mahkamasi tomonidan bir nechta dasturlar, farmoyishlar ishlab chiqildi va ularning ijrosi ta'minlanyapti. Siz mana bugungi kunda ilg'or iqtidorli yoshlarimizdan birisiz va shunday yoshlar bilan ishlaysiz bevosita. Xo'sh, savol. Kitob ma'lum bir muvaffaqiyatlarga erishish uchun yoki kasb doirasini kengaytirish uchun yordam beradimi, yo'qmi? Kitob albatta inson faoliyatida juda ham ko'proq muvaffaqiyatlarga erishish uchun asosiy sababchilardan biri deb aytsak, menimcha mubolag'a bo'lmaydi. Kitob juda ham katta yordam beradi. Endi so'nggi paytlar o'zi kitob o'qishni yaxshi ko'raman-ku, so'nggi paytlar davlatimiz rahbariyati tomonidan berilgan topshiriq va tashabbuslarni amalga oshirish ustida ishlayotganligimiz uchun eng sevimli kitobim lex.uz sayti bo'lib qolgan. Chunki u yerdagi qonun qarorlar asosida ish yuritamiz, lekin ulardan tashqari aynan mana shu o'qish mavzusida aynan to'xtaladigan bo'lsak, so'nggi yillarda, so'nggi 3 yil ichida biz endi badiiy adabiyot emas, lekin aynan mana shu kasbga tayyorlovchi axborot texnologiyalari sohasidagi metodik qo'llanma, o'quv qo'llanma mana o'tgan yili darslik ishlab chiqdik. Bu aynan mana shu mexatronika, robot texnika sohasiga qiziquvchi yoshlarni aynan kasbga o'rgatuvchi. Faqat badiiy adabiyot bilan cheklanmaslik kerak hayotda. Aynan kasbga, IT zamonaviy kasbiga qiziquvchi yoshlar uchun mana shunday kitoblar ustida ishlar olib bormoqdamiz. Bu yil yana bir 4 ga yaqin darslikni chiqarish rejalashtirganmiz, nasib qilsa. Ya'ni bu kasblarni rivojlantirish barobarida o'sha ta'lim yo'nalishidagi kitoblarni chop etilishda ham baribirga ham kerakli ma'lumotlarga yuzlanasizlar-da, to'g'rimi? Ko'proq qaysi adabiyotlarga endi e'tibor qaratasiz? Asosiy bizda urg'u aynan zamonaviy kasblarga qaratilgan bo'lganligi uchun xorij tajribasiga yuzlanamiz. Mana shu Germaniya bor yoki Amerika Qo'shma Shtatlarida mana shu MIT universiteti bor, Massachusetts. U yerdagi ishlanmalarni, u yerda olib borayotgan ta'lim jarayonlarini o'rganib va to'g'ri to'g'ridan to'g'ri olib qo'yib bo'lmaydi, chunki bizni o'zimizga xosligimiz bor, milliyligimiz bor. Shu o'zimizni o'qitish uslublarimizni ham inobatga olgan holda umumlashtirib bir xulosa chiqargan holda kitoblarni ishlab chiqaramiz va mo'g'anda qaysi adabiyotdan olding deganda, mana nimaga hozir shu gapni aytganim, Germaniyani agar robototexnika sohasini olib turib, kitobini shunday bizga to'g'rilab qo'yaman desangiz, hozir to'siqqa uchrab qolasiz. Zero Germaniyani zo'r bir odati bor-da, faqatgina o'zida ishlab chiqariladigan mahsulotlar platalar asosida o'quv qo'llanmalarni to'g'rilaydi. Boshqa davlatlarda ishlatiladigan nimasida aynan o'zida ishlab chiqaradigan va yoshlarni ham o'zinikilarini kim o'qmoqchi bo'lsa, faqatgina o'zida ishlab chiqariladigan mexanika, mexatronika sohasidagi mahsulotlar bo'yicha ta'limni to'g'rilab chiqqan. Shuning uchun biz shunday, agar hozir yoshlarni tayyorlaydigan bo'lsak, Germaniya texnikasi, metodologiyasi bo'yicha biz faqatgina Germaniya uchun ishchi yetishtirib beradigan bo'lib qolishimiz mumkin-da, biz kengroq fikri yuritgan holda, mulohaza qilgan holda eng yaxshi ta'lim tizimi rivojlangan davlatlardan hech bo'lmaganda andoza olib o'zimizni milliyligimizni birlashtirgan holatda moslashtirib, keyin o'sha o'quv qo'llanmalar ishlab chiqiladi. Bu yerda milliyligimiz deganda nima ma'noda deb so'rashlari ham mumkin. Kitobni o'zi haligi chegarasi bo'lmaydi deyishadi-ku. Biz aynan mana shu xorijdagi tajribani o'rganib turib, o'zimizda bugungi kunda bizda bor sharoitdan kelib chiqqan holda darsliklarni yo'naltiramiz. Misol uchun agar bizda qandaydir zavod ishlab chiqarilmaydigan bo'lsa, mahsulot ishlab chiqaradigan zavod bo'lmasa, unga moslashtirib o'qitishdan
biraz gine çekingan holda aynan bizda ko'proq yaxshi rivojlanib borayotgan, imkoniyatlari ko'proq bo'lgan yo'nalishga urg'u qaratgan holda darsliklarimizni to'g'rilab chiqarmoqdamiz. Bu aynan kelajakda kasb egasi bo'lishi, ish o'rinlarini egallashda ham yoshlarga ko'proq sababchi bo'ladi, turtki bo'ladi degan nuqtai nazarda yozamiz. Darslik haqida gap ketadigan bo'lsa, darslik ilmiy kengashdan o'tadi albatta, uni yozib chiqqaningizdan keyin va biz yozayotgan darsliklarimiz maktabdan tashqari ta'lim olish uchun ma'lum bir yosh chegarasiga ega bo'lmagan holda ishlab chiqariladi. Yozmoqdamiz kitoblarni, uni bitiruvchi sinflar ham o'rgansa bo'ladi, 5-6 sinflar ham. Ya'ni yoshi chegara. Yosh chegara asosiyligi chegara qilib belgilamaganmiz. Foyda hali kengayish uchun. Asosan qanday mavzularda? Endi bizda IT bo'lgandan keyin robototexnika, 3D modellashtirish, grafik dizayn, media yo'nalishi bor. Sizlarga uzoq bo'lmagan mavzulardan videograf, fotograflarni tayyorlash, keyin yana bir AKT sohasi bo'yicha o'sha kameralarni o'rnatish, video наблюдение deydi-ku, kuzatuv kameralari bo'ladimi, Wi-Fi, printer, Windowsni o'rnatishdan tortib ta'mirlashgacha bo'lgan butun shu sektorni o'rganib chiqishga moslashgan darsliklar hozir ishlamoqdamiz. Hozir nima deydi, bevosita tomoshabinlarimizning orasida ham juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Xo'sh, IT sohasiga qiziqayotgan o'smirin yoshlarimiz kuzatib turgan bo'lsa, ilk odimni nimadan boshlashi kerak? Keling, haligi shaxsiy fikrimni bildiray, ruxsat bersanglar. IT degan so'zlar juda ko'p bor ishlatiladi. Ba'zi bir hali bu sohaga kirmagan insonlar bittagina yo'nalish yoki kasb deb o'ylashadi. Bu juda ham bir keng qamrovli yo'nalish bo'lib, juda ham ko'plab mutaxassislarimiz ichiga oladi. Va endi IT sohasiga kirmoqchi man qaysi yo'lni tanlaydigan yoshlarga iloji bo'lsa, eng oson varianti, lekin pul ishlatmasdan oson yetib borish yo'llaridan biri menga qolsa o'zini qiziqib sinab ko'rishni taklif berardim. Zero men IT bo'lgani bilan o'zini ma'lum bir yo'nalishlar borki, ijodkor inson bo'lish kerak. Misol uchun 3D dizaynda texnik rasmni chizishingiz mumkin binoni, lekin yangilik yaratish uchun ozgina ijodkorona yondashuv bo'lishi kerak. Sizda bu kimdadir ijodkorlik xislatlari sal pastroq bo'lishi mumkin-da, boshqa bir haligi aniq sonlar bilan ishlash, chuqur kodlarni yozish, matematika juda kuchli bo'lishi mumkin. Kimdadir tasavvur qismi, dunyoqarash kengmi, shu kimdir chizishni yaxshi ko'radi, kimdir yozishni deydi, shunga qarab iloji bo'lsa qiziqmoqchi bo'lgan inson asosiy mana shu axborot texnologiyalarida urf bo'lib borayotgan, ommalashayotgan yo'nalishlarni bir qisqa video roliklar juda ham ko'p. Menga qolsa bir har doim bizga kelishganda mana o'quv markazlari bor, Al-Xorazmiy maktabi bor. Qiziqmoqchi bo'lgan insonlar kelganda yuring deymizda ekskursiya qilamizda. Mana bu robototexnika bu yerda, mana bunday ishlar qilinadi va manzil mana bu yergacha. Mana bu dizayn yo'nalishi bu yerda chiziladi, qanday narsalar, qaysi tashkilotlarda qanday ish qilish mumkin. Bu kod yozish, ham turi bor, aliga front end qismi bor, back end qismi bor, sayt ishlaydigan yoki dasturchilarda qaysi mana hammasidan bir aliga bir shingil tatib ko'rishga berardikda, borish imkoniyati yo'q bo'lsa, hech bo'lmasa internetdan bir qiziqib ko'rish kerak. Qanday sohalar bor, insonning o'zining xususiyatiga o'zidan kelib chiqqan holatda qalban mos keladiganini tanlab olsa, menimcha u ko'proq natijalarga erish imkoniyati bo'ladi. Agar vaqti umuman ko'p bo'lsa, menga qolsa hammasidan ozgina kurslarda o'qib chiqsa ham juda ham yana ham rivojlanishga yordam beradi. Chunki qaysi yo'nalishda mutaxassis bo'lsangiz ham, eng yetuk mutaxassis bo'lsangiz, siz yoningizdagi yondosh mutaxassisliklarni baribir ular haqida ma'lumot tushunchaga ega bo'lishingiz kerak bo'ladi. Shu tatib ko'rish mobaynida eng yoqqanini tanlab rivojlanishga qadam tashlasa, menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi. Umuman olganda siz yoshligingizdan bu sohaga qiziqqanmidingiz yoki keyinchalik o'sha barcha kabi axborot texnologiyalari rivojlanib ketish davomida bu sohani tanladingizmi? Yoshligimizda iqtisodchi bo'lishni orzu qilardik. Iqtisodchi bo'laman deb 11-sinfgacha tayyorlanganman.
ma'lum bir oilaviy sabablarga ko'ra iqtisodiyot instituti yoki moliya institutini tanlashim kerak edi. Ikkalasini ham tanlamayman deb haligi nima prinsip dedi-yu. Shu moliya institutining eshigini tegib turgani do'stimga yaqin atrofda qanday institut bor deganman. Qarasam Toshkent Axborot texnologiyalari universiteti bor edi. Shartda borib hujjatlarimizni topshirganmiz va topshirganimdan keyin mehr uyg'ondi axborot texnologiya sohasiga. Ochiq aytaman, u paytda unchalik haligi moda deyishadi-yu, urf emas edi 2000-yil boshlarida. Aynan hozir juda ham haligi aktual dolzarb mavzuga aylandi axborot texnologiyalar. Xullas, axborot texnologiyalar o'qidim, lekin hayotda endi neft-gaz sohasiga o'tib ketib qoldim institutni bitirgandan keyin. U yerdan sakrab shou biznes olami, san'atga qo'shilib, o'sha yumoristik ko'rsatuvlarda faoliyat yuritishimizga to'g'ri keldi va serqirra ijodkorga aylandim demoqchisiz-da. Zamonning zayli bilan aylanib, yana axborot texnologiya sohasiga kelib qoldik. Hozirgi kunda maktabgacha maktab ta'lim vaziri Umar Xolqovdan sababchi bo'lganlar, taklif qilganlar bir ikki tadbirlarga ko'rib, shu yoshlarni o'qitib, ayniqsa bugungi kunda mana shu nogironligi bo'lgan yoshlarni o'qitamizda axborot texnologiya kasb egasi bo'lib chiqishganda soqov bola misol uchun gapira olmaydi yoki eshitmaydigani bor, ota-onasi kelib ko'zida yosh bilan duo qiladi. Rahmat, o'g'lim mana ishga kirdi. Bir qism pul topdi, birinchi oyligini menga olib keldi deb duo qilishadi. Shu hissiyotlarni ilhom beradi. Men boshqa biron bir joyda bunchalik haligi rag'bat o'zim uchun qalban rag'batni ko'rmagandim. Haligi maza qildim dedi-yu, yoqib ketadi va yana ustingiz ishlagingiz kelaverar ekanda. Shunga hozirgi kunda IT yo'nalish bo'yicha kasb o'rgatish, IT tadbirlari bo'yicha inklyuziv ta'lim sohasida ishlab kelmoqdamiz. Badiiy adabiyotlarni o'qish kerakligi yuzasida nega kerakligi o'zi aslini olganda men shaxsan juda ham bir sekin kitob o'qiydiganlar toifasiga kiraman. Juda ham sekin o'qiyman. Sababi har bir adabiyotni o'qiyotganda shu muallif yozgan holatga, muhitga ko'zim atrofida tasavvur qilib olib, keyin uni rohatlanib o'qiyman-da. Shuning uchun vaqt juda ham ko'p ketib qoladi. Kimdir tez o'qiydi, kimdir sekin, mana shunaqa qilsam rohatlanadi inson o'qiganda. Adabiyotlar nega kerak degan savolga qaytadigan bo'lsak, shaxsan o'zimda mana shu turli xil holatlar, tushkunliklar bo'lishi mumkin. Hayotiy voqealar mana o'qigan kitoblarim menga ancha dalda bo'ladi-da, rivojlanishimga yordam beradi. Misol uchun, ba'zan ish faoliyati yuzasidan turli xil hamkorlar bilan gaplashish kerak bo'ladi. Chet ellik hamkorlar bor, o'zimizdagilar bor va ba'zan shunday insonlar bo'ladi. Qo'pol bo'lmasa aytadiga man kekkaygan inson bilan suhbat yuritishingizga to'g'ri kelib qoladi. Shaxsiyatingizga, hamiyatingizga tegadigan gaplar aytib qolishadi. Shunda misol uchun shu o'qigan kitoblarimizdan ba'zi bir misralarni eslab odam o'ziga taskin beradi. Misol uchun Umar Xayyomni rus tilida bir chiroyli to'rtlik bordi tarjimasi. Чем ниже человек душой, тем выше задирает нос. Он носом тянется туда, куда душою не дорос. Ya'ni qanchalik inson qalban past bo'lsa, u shunchalik burnini yuqoriga ko'tarar ekan. U burni bilan qalbi yetib bormagan joyga intilar ekan dedi. Mana shunaqangi kitobda o'qigan bir misralaringiz hayotda qiyinchiliklarga uchraganda juda yordam beradi. O'zingizni bosib olib, yana sermahsul ish faoliyatini olib borishga ancha taskin qo'l keladi, qo'l keladi. Kitob o'qiymiz deyshadi, ba'zan endi o'zimda ham juda biblioteka, kutubxonam bor, kitoblarni yig'ib yuraman. Sekin o'qisam ham ba'zan insonlar kitob bering deb so'rashadi. Bir ajoyib insonni misolini keltiraman. Kitob so'raganda, "Xo'p, mayli, mana aka o'qiyman, bersangiz" deyshadi. Ba'zan oldingizda haligi yaxshi ko'rinish uchun bir xil kitob so'raydi, bir xil haqiqatda o'qiydi. Mana shu yaxshi ko'rinish uchun kitob so'ragan insonni qanday bilib olsa bo'ladi desa, bir kichkinagina siri kitobni shunday beriladi-da. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin bu inson bilan ko'rishasiz-da, kitob o'qiyapsanmi degan savolga "Ha, o'qiyapman" deb javob berishadi, to'g'rimi? Shu inson kitob o'qimaganini bilib olsa bo'ladi. Qanday qilib bilsa bo'ladi desa, doim kitob taqdim etayotganda biron bir insonga mana shu bir o'rtarog'iga kelganda bir sahifani
Şimdi buklab yok ki kalemle alarken de şu joyga yetip gelsen menge qo'ng'iroq qildim telefon numarını yazıp koyarken de. Ana sizge sır sanatı kitabını hatta açmagan ham deyişleri mümkün de. Demek o şu joygacha kelmagan. Yani üç varrağı ham okumagan misal için. Şuna kayıyorlar yan barali. Al dizde hoca kursun geçti mahçı bugün insanlarına kitap yaptırıp ben hırçıda ben mallarda kitap okuyduken de uzun mu kursatamam. Degen insanlar ki şuna kayıyor tutsayan bolette. Kitap okuyan turu ko'p, trenerlarni chaqirish urf bo'lgandi bizda. Agar xabaringiz bo'lsa, o'sha biznes trenerlar deyishadi, coachlar deyishadi. Yani, turi ham ko'p u. Yomonlamayman, yaxshilari ham bor orasida. Zero shunday ba'zi bir kuchli o'z kasbining mutaxassislari kelib, treninglar o'tkazishadi va ana shu o'tkazgan treninglar juda ham katta rivojlanishga sababchi bo'ladigan insonlar ham bordi. Buni aynan o'z tajribamda ham hayotda ko'rganlarim bor. Hali bitta misol keltiraveraman. Bir necha yil avval endi haligi moda bo'lishni boshlagan payt trenerlarni Igor Mann degan bir büyük tadbirkor inson bor, o'shani Rossiyadan taklif qilgandikda, o'shani darsiga maxsus trening darsiga mehmonxonada katta zalda o'tkazganmiz. Eng mashhur bugungi kundagi tadbirkorlarimiz ham kelishgan. U kungacha kimdir tan oladi, kimdir tan olmaydi, menga uni qiziqi yo'q, lekin aynan mana shu aytgan ancha bir sirli haligi yechimlarni aytgandan so'ng birdaniga o'sha yilning o'zida ba'zi bir tadbirkorlar mana shu usullarni qo'llashni boshladi. Misol keltiraman. Savdo markazlariga borsangiz yoki taomlar pishirib qo'yadigan joyda bunday fast foodlar bor-ku. Televizor paydo bo'ldi-da, ana shu yerda ismingizni yozib, misol uchun Xurshidaxon, buyurtmangiz tayyor degan yozuvni ko'rganmiz. Oldinlari deyarli bo'lmasdi, keyin mana shu narsalar chiqish boshladi. Ismingiz yo buyurtmangiz raqami chiqyapti, chiqadi yoki ismingizni yozish degan narsalar, yoki bo'lmasam turli xil ta'lim muassasalari, mana kutubxonalar, boshqa bir biznes markazlarga borsangiz, ana shu hatto zinalarga ham yozuvlar qo'yish, qo'shimcha reklama yoki bir ibratli so'zlarni qo'yish urf bo'ldi. Shu inson shu sirlarni ketma-ket shablonni ochib aytib ketganida qilsa rivojlanishga sababchi bo'luvchi yo'llarni. Mana shu kabi insonlar kelgandan so'ng bizda ham ancha o'sha maishiy yo'nalishda iqtisodiyotimiz ancha oldimlashib bordida. Yoki bo'lmasam savdo muassasasida non pishiriladigan muassasalarni bilasizmi? Tandirda non pishirib qo'yishadi. Bu ham o'sha trenerlar bir chiroyli narsa aytgan, non esi insonga yoqadi-da, yoqimlisi-da. Lekin ancha-muncha savdo muassasasining ichida non pishiriladigan joylar oldin bo'lmasdi. Non esi insonga ham kayfiyat beradi, ham xarid qilishga undar ekan, shunaqa joyi ham bordi. Hech bo'lmaganda siz nonga emassiz, misol uchun aytaylik, shampunga kirgandingiz savdo do'koniga, lekin non esi keladi, kecha ikkita non olib qoling, siqqini yegandingiz. Mana shu marketing rivojlanish sababchilaridan juda bir chiroyli sir sinoatlari bor edi. Ana shu kelgan trenerlar ham ma'lum bir kitoblarni o'qishgan, o'z hayot tajribasidan kelib chiqib, o'rganib rivojlanishga sababchi bo'ladi. Shunday ekan, badiiy adabiyotlarni o'qiymizmi, ilmiy adabiyotlar bo'ladimi yoki boshqa sohada kitob o'qish kerak. Kitobda juda ham ko'p boylik berkitilgan bo'ladi. Hayot tajribamda hozir aytib o'tganimdek ko'p xalqaro hamkorlar bilan ham suhbatlashishga to'g'ri keladi, suhbat qurishga to'g'ri keladi. Misol uchun haligi muzokara degan mavzu bo'ladi. Chet ellik yana muzokara olib borasiz. Eng ko'p qo'l keladigan narsa ana shu Dale Carnegie'ning kitoblari bor edi. Muzokara olib borish va undan-da o'tib tushadigani aytaylik mana shu Donald Trampni Tramp uslubidagi muzokaralar degan kitobi bor. Переговоры в стиле Трампа deydi, Джордж Форс bilan birgalikda yozilgan kitob. Ana shu yerda to'g'ri u Donald Trampni haligi hayot haqida gapirmoqchi emasman. Nima deydi u, qanday siyosatchilik haqida to'xtalmoqchi emasman, lekin juda ham kuchli muzokara olib boruvchi inson deb bilaman. Va jahon yangiliklarini eshitib o'tirganda, uning chiqishlarini ko'rganimizda shu kitobni esga tushiradi-da. Qanday qilib inson bilan muzokara qilib oldingizga qo'yilgan vazifalarga erish yo'llari, raqibni ham hurmat, raqibga hurmat saqlagan holda o'zingizni shu erishmoqchi bo'lgan natijalarga qanday yetib borish usullarini o'rgating. Ko'rsatuvlarni ko'p kuzatamiz, o'sha aynan kitob o'qish kerakligi haqida juda ham ko'p to'xtalinadi. Birozgina yondashuvni va savol qo'yilishini o'zgartirgan bo'lardim, ruxsat bersanglar. Kitob o'qish kerakligi haqida ko'p gapiriladi.
kitob o'qiydigan jamiyatni shakllantirish uchun nima qilish kerak degan savolni qo'ysak, yana ham maqsadimizga aniqroq ravshan bo'lib yetib borardik. Kutubxona bo'layotganlar albatta quvontiradi. Bu juda ham zo'r. Ko'paytirish kerak. Mana shu bir misol bilan keltirib beray, ruxsat bersa, misol uchun zakovat o'yini bor-a, intellektual o'yin. Ming rahmat deyman shu o'yinni hozir kundagi nufuz darajasiga olib kelayotgan tashkilotchilarga, tepasida turgan barchaga. Zero bugun kunda zakovat trendga chiqdi. İlim, intellekt trendga chiqdi mana shu o'yin orqali. Bu yerda to'g'ri ma'lum bir PR texnologiyalardan foydalanildi, turli xil uslublardan foydalanildi. Oldingi zakovatga nisbatan bugungi kunda ancha ommalashib ketdi. Shunday ekan, agar iloji bo'lsa, mana shu kitob o'qishni ham bir urf qilishimiz kerak, odat qilishimiz kerak. Misol uchun bir narsa aytaman, endi har xil fikr bo'lishi mumkin. Faqat mening fikrim to'g'ri degan ma'noda aytmoqchi emasman-ku, lekin kitob o'qish uchun kerak bo'lsa, boshlanishiga ozgina majburlasa ham shaxsiy mana fikrim yomon bo'lmaydi deb bilaman. Sababi yoshligimda onam juda ko'p urishardi. "Ey, bitta qo'lingga kitob olib o'qimaysan, ko'chadan kelmaysan, o'yin o'ynaysan" deb ko'p urishardilar-da. Birki urishib, kitob o'qishni boshlatganlar. Birinchi kitobim Pirimqul Qodirov Yulduzli tunlar. Bu ona juda ham qalin kitob ekan-ku, qanaqa o'qiyman buni deb boshlaganman-da. Eng qiyini 1-50 bet bo'lgan. 50 betni bir haftadan oshib o'qiganman. Onam tazyiqlari ostida bir haftaga yaqin ketganlik bet. Qolganiga bir yarim haftada butun kitob tugatib qo'yganman. Kirib ketasiz-da ichiga. Onamga ming rahmat deyman, o'sha boshida kerak bo'lsa, urushib bo'lsa ham, majburlab bo'lsa ham kitobga mehr uyg'otishga sababchi bo'lganlar-da. Yulduzli turlarni ketiga avlodlar davoni qo'shildi, uni davomi bo'lib, bir ketma-ket ulanib ketdi keyin. Chunki hamma ishning boshlanishi sal qiyinroq bo'ladi. Bir boshlab oldingizmi, sekin-sekin uni yo'llari ham ko'rinaveradi, oson yo'llari bo'ladi. Farzandlaringizda ham qo'llash niyatingiz bormi? Farzandlarda albatta harakat qilamiz, ular ham kitob o'qishlarini, hozir kitobga bo'lgan qiziqishini oshirish uchun zamonaviy texnologiyalardan foydalanishga to'g'ri kelmoqda endi. Bu ham bir uslubda, o'sha Alisa degan maxsus sun'iy idrokda ishlaydigan bir qurilma bor. Alisa ertak aytib ber deyman-da. U ertakni aytib bergandan keyin qisqa ertaklarni bolajonlarga. Qizim aynan mana shu ertakni kitob nusxasini chiroyli rasmlar bilan qilingan, hali yosh farzand, shuning uchun kitobni beraman. Qizim mana shu narsani ko'rib ana qilsang, shu Alisa aytgan narsa shu kitobda ham bor. Hozir qo'ldan kitob tushmaydi. Ko'p emas, u kitobchada bir ikkita ertak bor, lekin shu har kuni varoqlayveradi-da, chaqaloqqa aytib beradi. Tushunsa tushunmasa, xatolar bilan bo'lsa ham, ruschada ba'zi bir joyda inglizcha so'zlarni ham qo'shib qo'yadi, lekin ma'no jihatdan to'g'ri kelyapti, quvonarli tomoni. Muhimi, o'sha kitobdan foydalanib ertangi Alisa qiziqtirib oldi, bor yo'g'i kichkinagina uslubcha bo'ldi xolos-da, metod bolani qiziqtirib olish uchun. Bu yog'iga kitobni o'zi qiziqib o'qimoqda, ichida nima deydi, ertakka qiziqish bor. Bola yoshligida ertakka qiziqsa ham, bu ham bir kitobni tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan qismi-ku ertaklar ham. Ya'ni kelajakda yana bir ikkita yo'l yo'ruvlar bilan mabodo o'qimaydigan bo'lib qolsa, albatta onamni uslublaridan, taktikalaridan foydalangan hol, albatta farzandlarga kitob o'qitiramiz, kitob o'qish kerak. Kitobda najot bo'ladi, kitobda rivojlanish bo'ladi. Barcha-barchaga albatta kitob o'qishlarini tavsiya etgan bo'lardik. Hamma gap tarbiyaga borib taqalar ekanda. Bejizgi yurtboshimiz ham tarbiyani oldingi o'ringa qo'yish kerak. Ta'lim va tarbiya so'zi har doim Hasan Husandek kelgandek, albatta u misol uchun ta'limni berishingiz mumkin, lekin u buyuk aqlli buzg'unchi olim bo'lsa, davlatga qanday naf undan insondan? Shuning uchun tarbiya so'zi u yonma-yon yurish kerak bo'ladi bu yerda. Tarbiya qilish kerak, vatanparvarlik ruhida tarbiya qilish kerak. Iloji bo'lsa, ana shunda vatanni yaxshi ko'radigan insonlar, o'sha chiqadigan olimlarimiz, iqtidorli insonlarimiz, mutaxassislar ham vatan ravnaqi yo'lida, manfaati yo'lida xizmat qiluvchi inson bo'lib yetishadi. Zamon shiddat bilan rivojlanib kelayotganligi uchun axborot texnologiyalari juda ham ko'plab ishingizni yengil qiladigan zamonga kelib qoldik-da. Odam dangasalashib ketmoqda-da.
yüreği ko'tarmaydi deyishadi-yu. Oldin bitta-ikkita kitob o'qib chiqish u odatiy hol edi. Mana onam aytadilar, tog'alarim, amaki-pochi ham aytishadi-da, bir-ikkita kitob o'qish bu odatiy hol. Hozir bir abzatsdan ko'proq maqola bo'lsa ijtimoiy tarmoqda odamlar ja bo'lsa sizni hurmatingiz like bosib o'tib ketadi-da. Hech bo'lmaganda sal boshini sallohasi ekan ismini ko'radi. O'qimaydi orasini. Gap ko'p ekan-ku deydi. Yurak tor bo'lib ketganda. Lekin bitta yaxshi tomoni bor, odamlar agar analiz qilmoqchi bo'lsangiz, o'qib fikr bildirgan insonlarni, haligi sallohasini o'qib turib fikr bildirayotganlar emas, mazmun mohiyatini tushunib fikr bildirayotgan insonlarga ahamiyat berib, bilingki, shu insonlar albatta kitob o'qigan insonlar. Nimaga aynan kitob o'qish kerakligi haqida yana bir narsa, fikr so'zingiz davomiga. Fikri kim biladi? Albatta o'qigan. Ha, yashay. O'qigan inson, kallasida nimadir bo'lsa, xulosa qila olsa, fikr bildiradi. Shunchaki sallohani qarab turib bitta so'z yozib qo'yish u fikr bildirish bo'lmaydi. Teran, to'g'ri fikr bildira olish uchun inson o'zida mulohaza tafakkur yurita olish kerak-da, tafakkur qila olish kerak bo'layotgan vaziyatda va o'z fikrini izhor eta olishi uchun o'qish kerak. O'qimasa faqatgina shu oldi qochdi gaplar bilan ijtimoiy tarmoqda bir ma'lum bir onlarda o'tib ketadigan qiziqish bilan umri o'tib ketadi va ma'lum bir boshqa yomon manfaat yo'lida sizga hujum qilmoqchi bo'lgan muassasalarni aytganini qiladigan zombiga aylanib qolasiz-da, manqurt bo'lib qoladi. Shuning kitob o'qish kerak. Kitob o'qigan odam mulohaza qiladi, oqni qoradan ajratishni o'rganadi, fikr yurita oladi. Bitta misol ruxsat bersangiz, bilmayman nimaga juda ham ta'sirli iz qoldirgan menda aynan mana shu asar Bulgakovni ruschasiga Master Margarita edi, rus tilida tarjima. Usta va Margaritami? Usta va Margarita adashmasam tarjimasi. To'g'ri. Mana shu kitobni 1 yildan oshiq o'qiganman. Bir dona kitobni 1 yildan oshiq bu juda ham katta muddat hisoblanadi o'z odatda kitobxonlar orasida. Sababi u yerdagi mana shu bir betni o'qiyman-da, agar shu betni tushunmasam 4 5 6 7 10 marta o'qigan vaqtlarim ham bo'lganda, to'g'ini tushunib olmagunimcha. Qayerdadir tushunmay qolsam, to'xtab mana shu joyiga belgi qo'yib, ishxonaga borardim. Ishxonada katta yoshli nuroniy onaxonlar bor edi. Buvijonlar bor edi, ko'pni ko'rgan. Ularga borib murojaat qilardim. Mana bu so'zning ma'nosi nima? Dedim. Mana bunday bo'ladi ma'nosi. Lekin negadir jumla o'xshamayapti, tushunmadim men. Ochilmadi mohiyati. To'xta. Bu so'zni, bu iborani qayerda o'qiding? Qaysi holatda o'qiding? A, Bulgakovni mana bu joyida kelgan ekan Master Margaritasi, shu usta Margaritada keldi. A, to'xta. Bu narsani tushunishing uchun sen oldin Rim tarixi haqida tushunchaga ega bo'lishing kerak edi deydi. Yoki Yeshua haqida ma'lumotga ega bo'lishing kerak edi, o'sha sintriyonlar haqida. Yoki bo'lmasam, o'tgan asrning 20-yillarida Moskva atrofida bo'lgan jamiyat holatini tushunishing kerak edi. Ana shunda tushunarding bu holatni, deb ular menga mohiyatan ochib berishardi. Bitta iborani har xil tushunib olish mumkin-da. Ana shunday qilib o'tishardi. Men u narsani hazm qilib, keyin uyimga borib, jondib, keyingi barolarni o'qishni boshlardim. Hattoki bitta so'z orqali 3 ta 4 ta kitobni ham o'qishga odam undarkandi. Bitta yaxshi tomoni shu kitobda oxirgi qismiga yetib kelsangiz, ustozlarim, shu buvijonlar aytgan narsasi bordi. Kamdan-kam kitoblarda uchratam bu holatda, kitobning so'nggi betlarida qaysi mavzular ko'tarilgan, nima nazarda tutilgan, nega mana bu voqealar bo'lganligi haqida ma'lumotlar bor-da, ensiklopedik ma'lumotlar keltirib qo'yilgan. Bu juda ham zo'r narsa deb o'ylayman. Mana shunda mulohaza yurita oladigan inson bo'ladi-da, o'zi fikr qilib, u payt 20-yillarda 1920-yillarda insonlar mana bunday rivojlanish darajasida bo'lmagan. Ana bunday sharoitlar bo'lgan ekan, bunda qiyinchiliklar bo'lgan ekan. Shundan majburan ba'zi bir holatlarda insonlar mana bunday yo'l tutgan ekan. Mulohaza qila olyapti. Mana shu ishlarni qila oladigan inson bo'lsa, bugungi kunda ham bemalol chetdan keladigan xurujlarga ham javob bera oladigan yoshlar bo'ladi. O'zi mulohaza qila olgandan keyin. Va albatta buni barchasining kaliti bu kitob
kütüphanelerde taklif qilish kerak, kitobga qiziqtirish kerak, qanday yo'l bo'lsa ham kerak, bo'lsa yolg'onni o'zi ham ishlatish kerak, bolada kitobga mehri uyg'onish uchun. O'ylaymanki, bu unchalik yomon narsa emas. Azgincha yolg'on ishlatib bo'lsa ham kitobga mehri uyg'otish kerak. Ozgina kirib ketsa bo'ldi, keyin to'xtata olmaysiz. O'qiyverasiz. Mana misolchi bizni majburlash shart emas, biz o'qiymiz. Bo'sh vaqt topsak albatta kitob o'qiymiz. Siz ko'proq nimadan kuch olasiz? Nima sizni ko'proq shunaqa kuchli qiladi? Undaydigan omil o'zi odatda har bir insonda har xil bo'lishi mumkin-ku, menda shu bir ikkita kuchli omillarimiz bor, bizni ishlashga, yashashga undaydigan, vatanni sevish undaydigan omil. Boshlanish oila, farzandlaringiz yutuqlari, qadam tashlashni boshlaganda ko'rasiz, yoki bir qandaydir so'zni o'rganib kelib turib sizga qarata ishlatganda quvonasiz. Mana shu farzandlarni kelajagi uchun ham yashashim kerak, yaxshilik qilishim kerak, ishlashim kerak deysiz-da, chunki yaxshilik qilgan inson atrofida yaxshilik bo'ladi. Siz atrofingizda yaxshilik bo'lsa, farzandlaringizga shu yaxshilik yuqadi-da, bir zararli narsa lekin yaxshilik tez yuqadi. Farzandlar va ikkinchisi boya aytib o'tgandek, ana shu aynan inklyuziv ta'lim masalasida so'nggi yillar juda ham ko'p ishlar olib bormoqda. Biz mana shu qozonda qovurilmoqdamiz va bo'lmagan desam yolg'on bu qolmasin, u juda ham e'tibor kam bo'lgan ana shu nogironligi bo'lgan insonlarga, zaif eshituvchilarga ayniqsa so'nggi 6-7 yil ichida juda ham bir e'tibor o'zgardi, munosabat o'zgardi, tushunchalar o'zgardi, to'siqlar olib tashlana boshladi. Zaif eshituvchi bolalarim bor, imo ishorada ham ba'zi birini tushunamizda. Voy, bizga ham mamlaka pul ishlab topsak bo'lar ekan-a degan fikr paydo bo'ldi-da bolalarda-da. Robototexnika chempionatida tayyorladik bolalarni, respublika bosqichida 3-chi o'rinni oldi-da. Bu inklyuziv, ya'ni faqat nogironlar o'rtasida emas. Barcha mana shu sohaga qiziquvchilar o'rtasida respublika musobaqasida men uchun shaxsan tarixda ilk bora zaif eshituvchi bola, shu gapira olmaydigan bola 3-chi o'rinni qo'lga oldi, kiritdi. Bolalarni suhbatini eshitib o'tirsam, oldin bolalar shunaqa fikr etdi, biz borib tomosha qilsak bo'ladimi deyishga ham qo'rqishardi-da shu bolalar. Bugun mana 3-chi o'rinni olib turishibdi-da. Ya'ni ozginagina e'tibor bersangiz, bular ham hech kimdan unaqangi ajraladigan joyi yo'q, bular ham haqli yaxshi daromadli ishlarda, faqat ani etitga deganchisi yoki bir sartarosh bo'lib yashash kerak emas-da. Bular ham zamonaviy texnologiya, zamonaviy kasbga ega bo'lib, mo'may daromad topadigan bola bo'lib, to'laqonli fuqaro sifatida jamiyatda faoliyat yuritishga haqli-ku. Azamat, avvalo vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun tashakkur aytamiz. Bergan ma'lumotlaringizni o'ylaymanki, yoshlarimiz kuzatib turgan yoshlarimiz hayot yo'llarida ishlatishadi, o'rnak olishadi va bir ko'makchi vosita sifatida yordam beradi. Katta-katta loyihalarda yana ko'rish nasib qilsin. Ishlaringizga rivoj va muvaffaqiyat tilaymiz. Taklif uchun rahmat. Suhbatimizdan ozgina bo'lsa ham manfaat paydo bo'lgan bo'lsa, tomoshabinlar deb benihoya xursand bo'lardim. Dar haqiqat, kitoblar tafakkur qanoti. U qanotlar qanchalik mustahkam bo'lsa, shunchalik darajada yuksakliklarga uchaveramiz. Qolaversa, kitoblarga yaqin bo'lish bizni jahonga tanitib, ezgulik sari yetaklayveradi. Bizga hamrohlik qilganingiz uchun tashakkur aytamiz. Yana tafakkur yo'lida ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz.